Bismillahirrahmanirrahim. An-nahu tatbiqidan o'qiymiz. Bugun yetib kelgan mavzuyimiz shu paytgacha i'robi bor, i'robdan o'rni bor so'zlarni ko'rib chiqdik qismlarni. Ya'ni raf o'rnida turadigan, nasb o'rnida turadigan, jazm o'rnida, jar o'rnida turadigan so'zlarni hammasini ko'rib chiqdik. Bugundan boshlab endi tobelar. At-tawabi' tabi' degani tobelar, ya'ni o'zini muhim bir tayin bir i'robi yo'q, ya'ni raf bo'ladi deb ayta olmaymiz masalan, lekin o'zidan oldingiga ergashadi deb hukm beriladigan qism. To'rtta bular: na'at, sifat, ta'kid, badal yoki oxirgisi atf. Mana shu to'rtta qism tobe hisoblanadi. O'zidan oldin raf bo'lsa, bu ham raf bo'ladi. Nasb bo'lsa, bu ham nasb, jar bo'lsa, bu ham jar. Shunaqa tobelarimiz bor, katta-katta bular darslar. Bugun mana na'at haqida, sifat haqida gaplashamiz. Avvalan an-na'at, birinchi bo'lib mana sifatni ko'rib chiqamiz. Huwa at-tabi'u allazi yukammilu matbu'ahu bi dalalatihi ala ma'na fihi aw fi ma yata'allaqu bihi. Sifat shunday tobedirki, o'zini matbu'ani, ya'ni sifatlab kelayotgan narsasini to'ldiradi u. Sifatimiz kelib to'ldiradi. Qanday to'ldiradi? Undagi bir ma'noga dalolat qilib, ya'ni shu mavsufini biror bir qo'shimcha sifatini ko'rsatib keladi-da, biror bir ma'nosiga dalolat qiladi yoki o'sha mavsufiga bog'liq bir so'zni ma'nosini ko'rsatib keladi yoki ayni o'zi sifatlanuvchini sifatlab keladi yoki unga bog'liq bo'lgan bir so'zni sifatlab kelar ekan. Masalan, hadaro zaydun at-tajiru, tijoratchi Zayd keldi desak, Zaydni qanday sifat bilan ko'rsatib kelyapti, sifatlab kelyapti? Tijoratchilik sifati bilan. Mana shu na'at sifat hisoblanadi, Zaydni sifati. Va hadaro zaydun at-tajiru abuhu, otasi tijoratchi bo'lgan Zayd keldi. Bu yerda bo'lsa, Zaydni ayni o'zini sifatlamasdan otasini sifatlayapti. Ota nima bo'lganda ham Zaydni otasi. Shuning uchun Zaydga borib qaytyapti. Oxiri ma'no Zaydga borib taqalyapti nima bo'lganda ham. Agar mavsufni ayni o'zini sifatlasa, u haqiqiy sifat deyiladi. Haqiqiy sifat yoki unga bog'liq bir so'zni, masalan, otasini sifatlasa, sababiy sifat deyiladi. Sababiy. Ya'ni ota Zaydga qandaydir bog'liqdi. Shuning uchun ayni haqiqiy emas, sifatimiz sababiy. Hozir endi mana shu narsa haqida gaplashamiz. Sifatimiz ikki qismga bo'linadi: ma'nosiga qarab haqiqiy yoki sababiyga bo'linadi. Haqiqiy bu o'sha matbu'ani, mavsufini sifatlanayotgan narsani ayni o'zidagi ma'noni ko'rsatib kelsa, haqiqiy sifat deymiz. Masalan, hada rajulun mujtahidun, bu tirishqoq kishidir. Tirishqoqlik mana shu kishining ayni o'zida bor. Demak, bu sifatimiz haqiqiy bo'ldi. Yoki sababiy sifat bor. Bu sababiy sifatimiz undan keyin bir so'z keladi. O'sha sifatimizdan keyin bir so'z keladi. Ana shu so'zimiz yuqoridagi sifatlanuvchiga bog'liqlik joyi bo'ladi. Masalan, hada rajulun mujtahidun abuhu. Mana sifatimizdan keyin bir so'z kelyapti. Shuni sifatlayapti, lekin shu abuhu undan oldin o'tgan mavsufimizga bog'liqlik joyi bor. Shuning uchun bu sifatimiz ayni to'g'ridan to'g'ri mavsufni sifatlamayotganligi uchun, bu yerdan bir cheriz o'tayotganligi uchun, shuning uchun buni sababiy sifat deymiz. Sababiy sifat. Xulosa shuki, anna na'tal haqiqiy yadullu ala ma'nan fi ismin qablahu. Haqiqiy sifat o'zidan oldingi ismni ma'nosini ko'rsatib keladi va ana shu ismi i'robida i'roblanadi tobe bo'lgandan keyin, o'shunga ergashadi. Ya'ni sababiy sifat bo'lsa, o'zidan keyingi ismi ma'nosini ko'rsatib keladi, o'sha o'zidan keyingi ism o'zidan oldingiga bog'liq bo'ladi. Hozir aytganimdagi cheriz o'tadi. Va indal i'rob, i'rob qilganimizda sababiy i'rob o'zidan oldingiga ergashadi, o'zidan keyingiga emas. O'zidan oldingini sifati bo'lib keladi, o'zidan keyingini emas. Zotan o'zidan keyingini sifatlayapti, lekin u bo'lganda o'zidan keyingisi o'zidan oldingisiga bog'lanyapti-da. Mutobaqatun na'ti lil man'ud. Endi sifatni o'sha man'udga, sifatlanuvchiga moslashishligi.
qanaqa moslashadi? Sifatlanuvchimiz raf bo'lsa, sifat ham raf, nasb bo'lsa nasb, jar bo'lsa jar, aniq bo'lsa aniq, noaniq bo'lsa noaniq, birlik bo'lsa birlik, ikkilik bo'lsa ikkilik, ko'plik bo'lsa ko'plik, muzakkar bo'lsa muzakkar, muannas bo'lsa muannas. Hozir mana shu aytganlari mana i'robda moslashadi. Raf nasb jarlikda, ma'rifa nakiralikda moslashadi. Ma'rifa bo'lsa ma'rifa bo'ladi, nakira bo'lsa nakira. Muzakkar bo'lsa muzakkar, muannas bo'lsa muannas, birlik bo'lsa birlik, ikkilik ikkilik, ko'plik bo'lsa ko'plik bo'ladi. Ya'ni sifat o'zi nimani sifatlayotgan bo'lsa, shunga to'liq moslashadi. Hadara rajulun mujtahidun, tirishqoq kishi keldi. Rajulun mavsuf sifatlanuvchi, mujtahid sifat. Shu sifat mavsufga to'liq moslashyapti. Muzakkar muzakkar, noaniq noaniq, birlik birlik, raf holatda raf holatda. Ra'aytu rajulan mujtahidan, sallamtu ala rajulin mujtahidin, mana to'liq ergashyapti. Hadara ar-rajulul mujtahidu, mana al bunda ham al bor. Ra'aytu ar-rajula al-mujtahida, sallamtu ala ar-rajulil mujtahidi. Hammasida mana ma'rifa bo'lsa ma'rifa bo'lib kelyapti. Endi muannas bo'lsa-chi? Hadarat fatatun mujtahidatun, ra'aytu fatatan mujtahidatan, sallamtu ala fatatin mujtahidatin. Ikkili bo'lsa-chi? Hadara rajulani mujtahidani, sifat ko'ryapsiz, mana bu ham o'zidan oldingi mavsufiga ergashib ikkili bo'lib kelyapti. Hadara rijalun, ko'plik bo'lsa sifati ham mujtahiduna, mana ko'plik bo'ldi. Hadarat fatayatun mujtahidatun, to'liq ergashdi. Thaniyan an-na'tu sababi, endi hozir haqiqiy sifatni ergashishini ko'rdik, to'liq ergashadi. Endi sababiy sifatimiz qanaqa ergashadi va kimga ergashadi? O'zidan keyingigami, o'zidan oldingigami? Xo'p, 3ta bo'lim bor ekan ergashishligi to'g'risida sababiy sifatimizni. Birinchisi, o'zidan oldingiga 2ta narsada ergashadi. I'robda raf bo'lsa raf, nasb bo'lsa nasb, jar bo'lsa jar va ma'rifa yoki nakiralikda. Aniq bo'lsa aniq, noaniq bo'lsa noaniq. Mana shu ikkita narsada o'zidan oldingiga ergashadi. O'zidan keyingiga jinsda ergashadi. Muzakkar bo'lsa muzakkar, muannas bo'lsa muannas. Va sonda hech qaysiga ergashmaydi, har doim birlikda kelar ekan. Demak, hozir tepada haqiqiy sifatimizda 4ta narsada ergashdik-ku. Shu 4ta narsa mana 3ga bo'lindi. E'rob bilan ma'rifa nakiralikda o'zidan oldingiga, jinsda o'zidan keyingiga, sonda ummach qaysiga ergashmas ekan. Buni bitta misolda eslab qolsak ham bo'ladi. Shu quyida keladigan misollardan bittasini eslab qolinsa, o'zi shuni o'zi yetadi. Xo'p, endi har bittasini ko'rib chiqamiz. O'zidan oldingiga 2ta narsada, e'robda va ma'rifa nakiralikda ergashadi dedik. Mana hadaro rajulun karimun akhuhu, akasi olijanob bo'lgan kishi keldi. Karimun rajulun sifati to'g'ridan to'g'ri emas, mana axuhuna aylanib o'tyapti, shuning uchun sababiy sifat deyiladi. Shu o'zidan oldingiga ma'rifa nakiralikda va i'robda ergashdi. Mana nakira, bu ham nakira, raf holatda bu ham raf holat, o'zidan keyingiga jinsda ergashdi. Muzakkar, bu ham muzakkar. Ha, bu ham muzakkar-ku desak, hozir pastda ikki xil bo'l, ikkita tomonda ikkita jins kelganda aniq ko'rinadi bu narsa. O'zidan hozir oldingiga ergashadigan narsasini ko'ryapmiz. Ra'aytu rajulan kariman akhuhu. Mana o'zidan keyingisi raf holatda turibdi, lekin o'zidan oldingisi nasb, bu ham nasb bo'ldi. Marartu bi rajulin karimin akhuhu. Hadara rajulul karimu akhuhu. Mana aniq holatda, bu ham aniq holatda. Ra'aytu ar-rajulal karima akhuhu. Marartu bi rajulil karimi akhuhu. Xullas, o'zidan oldingiga i'robda va ma'rifa nakiralikda ergashdi. O'zidan keyingiga jinsda ergashadi. Masalan, marartu bi rajulin karimin abuhu. Otasi olijanob bo'lgan kishini oldidan o'tdim. Bu yerda ikkala tomon ham muzakkar, shuning uchun hozir aniq ko'rinmayapti bu yerda. Marartu bi rajulin karimatin ummuhu. Onasi olijanob bo'lgan kishini oldidan o'tdim. Bu yerda mana karimatin sifat o'zidan keyingi ummunga moslashdi, muannas bo'lib. O'zidan oldingi, vaholanki bu kishini sifati. Majoziy, sababiy bo'lsa ham. Demak, jinsda o'zidan keyingiga ergashar ekan. Masalan, mana shu oyatni eslab qolinsa ham juda ham yaxshi misol. Robbana akhrijna min hadhihi alqaryati zalimi ahliha. Ey Robbimiz, bizni bu ahli zolim bo'lgan qishloqdan chiqar. Shu yerda alqarya mavsuf sifatlanuvchi, qanday sifat desak, azzalim ahliha. Azzalim sifat bo'ladi. Ahlihaga jinsda moslashyapti. Ahl muzakkar, zolim muzakkar. Vaholanki bu sifat o'zidan keyingi sifat edi, o'zidan
o'zidan oldingini, o'zidan oldin mana muannas bo'lib turibdi. Jinsda demak orqaga ergashadi. Ma'rifa nakiralikda va i'robda o'zidan oldingiga. Mana shu misol eslab qolish tavsiya qilinadi. Vala yatba'u shay'an sonda bo'lsa hech qaysiga ergashmaydi. Har doim mufrad bo'lib keladi. Masalan, marartu bi rajulin qa'imin abuhu berdi birlik. Marartu bi rajulayni qa'imin abawahuma ikkita ota-onasi turgan kishini oldidan o'tdim. Bu yerda ham ota-ona bo'lishiga qaramasdan, ikkita kishi bo'lishiga qaramasdan qoim mana birlikda kelyapti. Demak, sababiy sifatlarimiz har doim mufrad, birlik. Marartu bi rijalin qa'imin aba'uhum. Bu yerda ham birlik. Marartu bi fatayatin qa'imin aba'uhunna. Ota-onalari abuhunna, ularning otalari turuvchi bo'lgan qizlarni oldidan o'tdim. Bu yerda mana qizlar ko'plik, ota birlik ekan, birlik bo'lgan otaga moslashmayapti, o'zi mufrad bo'lib kelar ekan. Chunki mana bu yerda aba un otalar bo'lganda ham birlik keldi. I'robul ismil vaqi' ba'da an-na'ti sababiy. Sababiy na'tdan keyin kelgan ismni i'robi. Hozir ko'rdingiz, sababiy na'timizdan keyin bitta bo'lsa ham ism kelyapti yoki izofa kelyapti. Shuni i'robi qanaqa bo'ladi desak, o'sha sababiy sifatdan keyin kelgan ismni i'robi raf holatda bo'ladi har doim. Tamam. Bo'ldi, o'zi shuni o'zi yetadi. Davom endi xuddi shuni sharhi bo'ladi. La yakhruju an kavnihi fa'ilan fa'il bo'lishlikdan chiqmaydi yoki noib fa'il bo'lishlikdan chiqmaydi. Yo fa'il bo'lib raf bo'ladi, yo noib fa'il bo'lib raf bo'ladi. Fa'il bo'lib raf bo'lishiga misol in kana natu sababi ismi fa'ilin aw sifatan mushabbahatan. Agar shu sababiy sifatimiz ismi fa'il yoki sifati mushabbaha bo'lsa, ularning ichida fe'l ma'nosi bo'ladi. Shuning uchun fa'il deb aytamiz undan keyin kelayotgan o'sha sababiy sifatimizdan keyin kelayotgan so'zni. Masalan, ismi fa'illarga alim, qoim, mujtahid misol bo'lishi mumkin. Misol hadara rajulul alimu abuhu, otasi olim bo'lgan kishi keldi. Shu yerda ar-rajul mavsuf al-alim sifat bo'ladi, abuhu unga bog'lanib kelayotgan. Mana bu mavsufimizga bog'lanib kelayotgan so'z fa'il deymiz, al-alimni fa'ili bo'lib raf holatda turibdi deymiz. Nega al-alimni fa'ili deyapmiz? Chunki al-alim ismi fa'il sig'asida turibdi. Ismi fa'il yoki sifati mushabbaha sig'asida bo'lsa, shu sababiy sifatdan keyin kelgan narsamizni, so'zimizni fa'ili deb aytamiz. Sharti shuki, mana shu yerda sifatni o'rnida ismi fa'il yoki sifati mushabbaha sig'alari bo'lishi kerak. Sifati mushabbaha karimun, bahilun, tawilun, qosirunga o'xshagan sifatlar. Buning ichida ham fe'l ma'nosi bor-da. Hadara rajulul karimu akhuhu. Bu yerda ham akhuhu so'zi al-karimni fa'ili bo'lib raf holatda raf alomati vav. Yo noibi fa'ili bo'lib i'roblanadi dediga. Noibi fa'il bo'lib i'roblanadi qachonki sababiy sifatimiz ismi maf'ul yoki ismi mansub sig'alarida shaklda kelsa. Ismi maf'ul deganimiz madrubun, mashhurun, mukromunga o'xshab. Hada rajulun mashhurun ammuhu. Amakisi mashhur bo'lgan kishi bu. Shu yerda mashhurun sifat sifati ismi maf'ul vaznida turibdi. Shuning uchun ammuhu uni noibi fa'ili deymiz. Chunki ismi maf'ullarni ostida majhul fe'l ma'nosi bordi. Majhul fe'ldan keyin noibi fa'il kelardi-ku. Yoki mana ismi mansublar misriyun, dimashqiyun, makkiyunga o'xshab. Misrlik, damashqlik, makkalik. Hadara rajulul misriyu shayxuhu. Uni shayxi misrlik bo'lgan kishi keldi. Shu yerda misri na ostida ham demak majhul fe'l ma'nosi bor, shuning uchun uni noibi fa'il bo'ladi. Ikkinchi taqsim sifat uchun ikkinchi taqsim uni lafz e'tiboridan mufrad jumla yoki shibh jumlaga bo'linadi sifatimiz. Yo mufrad bir dona so'z bo'lib keladi. Bu endi hozir boshqa mavzuga o'tilyapti. Sifatni taqsimoti. Qanaqa nimalarga bo'lish mumkin sifatni? Birinchi taqsimimiz haqiqiy va sababiyga bo'ldik darsning eng boshida. Endi ikkinchi taqsim mufrad yo jumla yo shibh jumla. Har doimgida xabarlarimiz ham kanani xabari, innani xabarlari ham mana shunday tartibda bo'linganda yoki hol ham xuddi shunday bo'lingan edi. Mufrad jumla, shibh jumla. Demak
sifatimiz ham xuddi shunday bo'lib kelar ekan. Mufrad bo'lib kelishiga misol u jumla ham bo'lmaydi, shifqi jumla ham bo'lmaydi. Hada rajulun mujtahidun bu tirishqoq kishi deganimiz mujtahidun mana mufrad. Hadani rajulani mujtahidani bu yerda ham mufrad. Ikkilik ko'p deydigan bo'lsangiz, yo birlik, ikkilik, ko'plik jihatidan birlik demayapmiz. Mufrad birlik degani bir dona so'z bo'lib kelishini aytyapmiz. Mujtahidani ikkilik bo'lsa ham bir dona so'zda. Ha ulai rijalun mujtahiduna bu kishilar tirishqoqdir. Bu yerda ham mana mujtahiduna jumla ham emas, shibhi jumla ham gap ham emas, bir dona so'z bo'lib turibdi. Endi jumla bo'lib kelishiga misol. Jumla ham ikki xil jumla bor-a, ismi va fe'li. Ismi jumla ism bilan boshlanadigan gap, fe'li jumla fe'l bilan boshlanadigan gap. Shunday fe'l bilan boshlangan gap ham sifat bo'lib kelishi mumkin, ism bilan boshlangan gap ham sifat bo'lib kelishi mumkin. Butun bir gap sifat bo'ladi. Va ana shunday jumla bo'lib keladigan sifatlarimizda nakira bo'lishlik shart qilinadi sifatlanuvchimiz. Butun bir gap sifat bo'lib kelyapti, nimani sifatlayotgan bo'lsa, o'sha sifatlanayotgan so'zimiz nakira bo'lishligi shart. Va takuna al-jumlatu mushtamilatan ala domirin yarbitu ha bil man'ut. Va o'sha man'ut bilan bog'lanadigan, bog'laydigan bir robita zamir bo'lishligi shart qilinadi sifatni ichida. Sifatni ichida o'sha mavsufga bog'lanadigan bitta zamir bo'lishligi ham shart. Masalan, hadha rajulun thawbuhu nazifun. Bu kishi uni kiyimi tozadir. Ya'ni sifat qilib tarjima qilsak, bu kiyimi toza kishidir. Shu yerda thawbuhu degan hu zamir mana shu butun bir jumlamizni mavsufga, ya'ni sifatlanuvchiga bog'lab turadigan robita hisoblanadi. Va mana shu thawbuhu mubtada nazifun xabar jumla bo'lib turib rajulunning sifati. Va yana bir sharti bor ediki, jumla sifat bo'lib kelsa, o'sha mavsuf nakira bo'lish kerak. Mana rajulun nakira bo'lib keldi. Ra'aytu rajulan thawbuhu nazif. Bu yerda ham xuddi shunday kiyimi kir bo'lgan kishini ko'rdim. Mana jumla bo'lib sifat bo'lyapti rajulanga. Marartu bi rajulin thawbuhu nazif. Kiyimi kir bo'lgan kishini oldidan o'tdim. Mana shu butun bir jumlamiz rajulni sifati bo'lib fi mahalli jar, jar o'rnida turibdi deymiz, chunki mana bi rajulin rajul mavsufimiz jar holatida turibdi-da. Ra'aytu rajulan yuallimun nasa, insonlarga ta'lim beradigan kishini ko'rdim. Bu yerda endi fe'li jumla bo'lib kelyapti. Fe'li jumlamiz mana shu rajulanni sifati bo'lib fi mahalli nasb, nasb o'rnida turibdi. Endi uchinchi turimiz sifat mufrad bo'lib keladi va jumla bo'lib keladi va shibhi jumla bo'lib keladi degandik. Mana uchinchisi shibhi jumla bo'lib kelishiga misol. Shibhi jumlamiz ham zarf yoki jar majrur degan taqsimlarga bo'linadi. Zarf bu ism zamon yo ism makon. Zarf bo'lib kelishiga misol ra'aytu. Xo'p, mana bu yerda sharti bor ekan. Mana shunday shibhi jumla bo'lib keladi. In waqa'a shibhul jumlati ba'da nakiratin kana muta'alliqan bi mahzufi na'ti li hadhihi nakirati. Mana shu shibhi jumlamiz agar nakira so'zdan keyin voqe bo'lsa, ana shunda kana muta'alliqan tushib qolgan shu nakira so'zini sifatiga bog'lanib kelgan bo'lsa, shu shibhi jumlani majozan sifat deb aytamiz. O'zi aslida sifat bor shu yerda, tushib qolgan sifat bor. Ana shu tushib qolgan sifatni sifatga bog'lanib kelayotgan so'z bo'ladi o'zi. Aslida mana shu shibhi jumlamiz. O'sha sifat tushib qolgandan keyin bu shibhi jumlani majozan sifat deb aytamiz. Masalan, ra'aytu kitaban fawqal maktabi. Partani ustida kitobni ko'rdim. Partani ustida joylashgan, partani ustida turgan, o'sha turgan degan joyi o'zi sifat bo'ladi kitabanni. Mana bu jar majrur shibhi jumlamiz uni shuni tushib qolgan sifatni muta'alliqa bog'langan so'zi hisoblanadi. Endi u yo'q bo'lgandan keyin buni majozan sifat deyapmiz. Al-jar wal majrur. Shibhi jumlaning ikkinchi turi jar majrur. Ra'aytu ta'iran fil qafas. Qafasning ichida qushni ko'rdim. Fil qafas jar majrur ta'ironni sifati deymiz. O'zi aslida tushib qolgan so'zni sifatni muta'alliqi bular. Muta'alliqi bog'langanda shu tushib qolgan so'zga. وقد اجتمع النعت النعت بالمفرد والجملة وشبه الجملة لمنعوت واحد في قوله تعالى.
mufrad, jumla yoki shibhi jumla bo'lib keladigan sifatlarimiz bitta narsani sifati bo'lib kelishligi mana bu oy Alloh taolaning shu gapida jamlanib qolgan. Ya'ni bitta sifatlanuvchi va uni 3 ta sifati bor. 3 chala sifati 3 xil: mufrad, jumla, shibhi jumla. Va qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu. Iymonini berkitadigan Firavn oilasidan bo'lgan bir mu'min kishi aytdi. Rajulun mana mavsuf sifatlanuvchi, mu'min uni sifati, mufrad bir dona so'z, min ali fir'auna shibhi jumla, o'sha rajul sifati bo'lyapti. Yaktumu imanahu fe'li jumla bo'lib turib, shu rajul sifati. Demak, jumla, shibhi jumla va mufrad bo'lib keldi. Hammasi bitta mavsufni sifati bo'ldi. Shartun na'at buni inshaalloh keyingi darsda o'qiymiz. Shu yerda to'xtatamiz, bo'lmasa darsimizni. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.